idish chizamiz mana idishning yon tarafi idishning e tubi va idishning ikkinchi yon tarafi mana shunday shaklda idish bor deb tasavvur qilaylik hamda idishning ichida suyuqlik bor ya'ni suyuqlik solingan idishga va o'z navbatida suyuqlikka kub shaklidagi mana bunday jism joylashtirilgan shakli kub aslida ixtiyoriy jism bo'lishi mumkin va bu yerda hozir mana suvning ichida turibdi deb hisoblaymiz men hozir suv dedim aslida suv emas ixtiyoriy suyuqlik ham bo'lishi mumkin bu yerda shunchaki tasavvur qilish osonroq bo'lishi uchun suv deb aytdim demak bu idishdagi suyuqligimiz hozir suvdan iborat deb turaylik mana va bu yerda mana bu kub shaklida jism olamiz dedik mana bunday aslida kubni uch o'lchamda tasavvur qiladigan bo'lsak kubning qirralarining uzunligini d ga teng deb olamiz ana shunda bu kubning hajmi d kubga teng bu bizga biroz keyinroq kerak bo'ladi qirralarining uzunligi d ga teng bo'lgan mana bunday kub suyuqlik sathidan eng yuqori sathidan hash masofa suyuqlik ichiga botirilgan mana bunday va mana bu masofa ham aslida d ga teng mana bu mana bu d ga teng bu yer ham mana bu yer ham d ga teng shu jismga suyuqlik tomonidan ta'sir qiladigan kuch nimaga teng bu kuchni biz hisoblashimiz uchun bosimlardan foydalanamiz ya'ni mana shu jismning sirtlariga berilayotgan bosimlardan foydalanishimiz kerak bo'ladi agar biz tasavvur qiling kichik bir nuqtaviy jismni oladigan bo'lsak mana shu yerda moddiy nuqta bor desak suyuqlik mana shu moddiy nuqtani barcha tarafdan bosadi barcha tarafdan itarib kuch bilan ta'sir qiladi va mana shu bosimlar teng sababi bu jismni biz hozir nuqtaviy jism deb atayapmiz agar deylik bizning jismimiz nuqtaviy emas biror kattaroq jism bo'lsa unda bosimlar turlicha bo'lishi mumkin vaziyatga ko'ra xususan mana shu jism suyuqlikning ichida de bo'lganida edi yuqoridan pastga berilayotgan bosim kamroq pastdagi bosim esa kattaroq bo'lar edi va yon taraflardan beriladigan bosimlar esa hozircha teng mana bu yerda ham hozir shu haqida fikr yuritamiz va bosimlarning farqli bo'lishi hisobiga shu jismga yuqoriga ta'sir qiluvchi itarib chiqaruvchi yoki ko'taruvchi kuch ta'sir qiladi shu kuchning qiymatini topmoqchimiz hozir bu kuchning qiymatini topish uchun biz kub shaklidagi jismning mana bu pastki sirtidagi bosimni topishimiz kerak p mana pastki sirtidagi bosimni topishimiz kerak so'ngra yuqori sirtidagi bosimni topishimiz kerak p yuqori bu yuqoridagi bosim suyuqlikning yuqoridan pastga bosishi hisobiga hosil bo'ladi pastdagi bosim esa mana bu pastki qismdagi suyuqlikning yuqoriga biror kuch bilan bosishi hisobiga hosil bo'ladi yon taraflardagi bosimlar esa hozircha bizga kerak emas va ular teng bo'ladi hozir natijaviy kuchni topish uchun biz nima qilamiz mana shu jismga ta'sir qilayotgan natijaviy kuchni hisoblashda f natijaviy kuchni mana n deb yozib qo'ydim mayli natijaviy bo'la qolsin natijaviy kuchni topish uchun biz bosim kuchlarining farqidan foydalanamiz pastdagi bosim kattaroq demak mana bunday yozamiz p pastdagi bosimni ko'paytirishimiz kerak mana shu kubning pastki asosining yuzasiga pastki asosining yuzasi deganda mana buni tushunishimiz kerak mana buni bu esa bizda d kvadratga teng endi yuqoridagi kuchni topamiz uning uchun yuqoridagi bosimni yuqori sirtning yuzasiga ko'paytirishimiz kerak mana bunga u ham d kvadratga teng chunki kvadratdan iborat bo'ladi kubning yoqlari va pastdan ta'sir qilayotgan kuchdan yuqoridan pastga ta'sir qilayotgan kuchni ayirganimizda natijaviy kuch kelib chiqadi va bu yerdan endi biroz matematikani eslab olamiz qavsdan tashqariga d kvadratni chiqarib yuborganimizda bosimlar ayirmasi qoladi p pastdan minus p yuqoridan berilayotgan bosim va d kvadrat endi bosimlarning o'zini topamiz suyuqlik ustunining mana bu pastki va yuqoriga asoslarga beradigan bosimi qanday bo'ladi o'shani yozamiz p pastki mana pastki bosim qanday bo'ladi mana bu yerdagi bosimni hisoblash uchun biz umumiy mana bu balandlikni olishimiz kerak bo'ladi shunda ro suyuqlik agar gap suv haqida ketayotgan bo'lsa suvning zichligini yozamiz gap boshqa suyuqlik haqida ketayotgan bo'lsa aynan o'sha suyuqlikning zichligini yozishimiz kerak ro ko'paytirilgan j ko'paytirilgan h h sifatida biz hozir nimani olishimiz kerak bo'ladi h plyus d ni olishimiz kerak bo'ladi chunki umumiy balandlik mana bu endi yuqoridan pastga berilayotgan bosim mana bu yerdagi bosimni hisoblayotganda p yuqoridagisi ro suyuqlik ko'paytirilgan j ko'paytirilgan H ning o'zi mana buning o'zi ekan ana endi shu ifodalarni olamizda mana bu yerga qo'yamiz o'ziga tegishli bo'lgan ifodaning o'rniga qo'yamiz buni buning o'rniga mana buni esa buning o'rniga yozamiz f natijaviy teng ekan ro suyuqlik j mana buni qavsini ochadigan bo'lsak H plyus ro suyuqlik j d ga teng d bu hozir kubning qirrasi va minus ayiramiz ro suyuqlik j H va ko'paytirilgan d kvadrat qavs ichidagi mana bu ikkita ifoda qisqarib ketadi ishoralari qarama qarshi bo'lgani uchun va qavsni ochib yuborsak oxirida natijaviy kuchimiz bizda ro suyuqlik ko'paytirilgan j ko'paytirilgan mana bu d ni d kvadratga ko'paytirganimizda d ning kubi hosil bo'ladi d kub nimaga teng d kub bizda hozir aynan shu misolda mana bu kubning hajmiga teng demak ro suyuqlik j ko'paytirilgan v ga teng ekan va bu yerda hozir jismning hajmi suyuqlikka botirilgan jismning hajmi aslida boshqa tarafdan esa mana bu v nima demak birinchisi bu jismning hajmi jismning suyuqlik ichidagi hajmi ichidagi hajmi nimaga suyuqlik ichidagi deyapmiz sababi ba'zi holatlarda ba'zi misollarda biroz keyingi darslarda ko'ramiz balki jism suyuqlikka to'liq botmagan bo'lishi mumkin shunda faqat jismning suyuqlikka botib turgan qismining hajmidan foydalanishimiz kerak bo'ladi shuning uchun mana shunday ko'rinishda yozdim ikkinchi tarafdan boshqa tarafdan endi bu v nima bu v jism toshirib chiqargan yoki siqib chiqargan desak ham bo'ladi chunki suyuqlikka jism solinganida suyuqlik toshib chiqadi yoki bir qandaydir hajmdagi suyuqlik siqib chiqariladi jism toshirgan yoki toshirib chiqargan mana toshirgan suyuqlikning hajmidir suyuqlik hajmi hisoblanadi mana bu ro esa nima bo'ladi bizda bu ro jism solingan jism solingan suyuqlik suyuqlik zichligidir zichligi mana shu formula orqali esa biz nimani topar ekanmiz suyuqlikka solingan yoki botirilgan jismga ta'sir qiluvchi ko'tarib chiqaruvchi kuch yoki arximed kuchini hisoblashimiz mumkin bo'lar ekan shuni ham yozib qo'yamiz mana bu bizda hozir ko'taruvchi kuch ko'taruvchi kuch boshqacha qilib aytsak arximed kuchi deyiladi bu yerda suyuqlikning zichligini agar uning hajmiga ko'paytirsak ya'ni toshirib chiqarilgan yoki siqib chiqarilgan suyuqlikning hajmiga ko'paytirsak mana bu ikkita ko'paytma bizga nimani beradi toshirib chiqarilgan suyuqlikning massasini beradi va arximed kuchini quyidagicha ham yozishimiz mumkin f endi natijaviy emas balki mana a deb yozyapman arximed kuchi nimaga teng m toshirib chiqarilgan suyuqlikning massasi j bu ham o'z navbatida nimaga teng p suyuqlik ya'ni suyuqlikning vazniga teng bo'ladi arximed qonuni nima deydi bizga arximed qonuni quyidagicha suyuqlikka solingan jismga ta'sir qiluvchi ko'taruvchi kuch ya'ni arximed kuchi toshirib chiqarilgan suyuqlikning vazniga tengdir ya'ni mjsiga teng ikkinchi bir tushuncha shuki jismning qanday hajmi suyuqlik ichiga solinsa ana o'shanday hajmdagi suyuqlik nima qilinadi toshirib chiqariladi mana shu arximet qonuni arximet prinsiplari deyiladi